Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga marhum san'atkor, qiziqchi, so'z ustasi Obid Asomov haqida bir qator ma'lumotlarni taqdim etamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana Sof savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Мой шумора, барой миноксидил мегамин, а мы 7 о 5, барой ришан, дору гирип савда. Шумора метонен, омада, я миджаб гирен, интернет и соп савда, точка ру. Obid Asomov, 1962-yil 22-oktyabrda, Toshkent shahrida tug'ilgan, o'zbekistonlik qiziqchi va aktyor. Obid Asomov bir o'g'il hamda 3 qizning otasi va 6 nafar nabiraning buvasi. Nargiz qizi, Nargiz qizining 2 o'g'li va 1 qizi bor. Toshkent teatr oliygohida o'qigan. O'qishni tashlab to'ylarda boshlovchilik qilgan. 1998-yilda Obid teatri hajviy guruhini tashkil etgan. 2006-yildan Rossiya televideniyasi Rossiya 1 telekanalining Egri oyna Krivoy zerkala hajviy ko'rsatuvida qatnashib kelgan. 2009-yilda O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi Obid Asomovni tanqid ostiga oldi va taqiq qo'ydi. 2017-yilda undan barcha taqiqlar olib tashlandi. 2018-yil 24-may kuni O'zbek film qoshidagi Multiplikatsion filmlar studiyasi davlat unitar korxonasi direktori etib tayinlandi. 2018-yil 14-dekabr kuni olamdan o'tdi. Obid Asomov o'zbek qiziqchilik san'atida o'z maktabini yaratgan qiziqchi edi. U bu san'atga o'zining uslubi bilan yonib kirib keldi. Avval boshdanoq birovga taqlid qilmadi. Birdan ko'zga tashlanib xalq mehrini qozondi. Uning Obid teatri tomoshalari, Obid show ko'rsatuvi o'z davrida xalqning eng sevimli tomoshalaridan edi. U qiziqchilik san'atiga millat uchun og'ir bo'lgan davrda keldi. Va ijtimoiy iqtisodiy muammolar girdobida qolgan xalqning hayotiga biroz bo'lsa-da rang yorug'lik olib kirdi. Buning uchun biz Obid Asomovdan minnatdor bo'lishimiz kerak. U ser tashvish, ser g'alva zamonda xalqini kuldirib, uni hayot muammolaridan chalg'itdi. Eng og'ir davrlarda millat kulguga ehtiyoj sezadi. Daho qiziqchilar, yumoristlar ham aynan ser g'alva zamonda dunyoga keladi. Chaplin, Twen, Zashenko, Ilf, Petrov, Jolqinboy. Asomovning chekiga ham shunday taqdir tushgan ekan. O'tish davri va qiyinchiliklar zamonning timsoliga aylandi. Ayniqsa bugun abadiylik sari safar qilganda bu yaqqol anglanadi. Endi o'zining sevimli sohasini topib, bolalar uchun ajoyib multfilmlar yaratishga bel bog'laganda, ulkan-ulkan rejalar tuzib, ularni amalga oshirish uchun bor kuchini sarflashga kirishganda, afsuski hayot yakuniga yetdi. Rizq tugal bo'lganda hayot tugaydi deb bitgan edi faylasuf. Afsus. Hukumat Obid Asomovga ishonch bildirib, o'zbek multiplikatsiyasining taqdirini ishonib topshirgan va u yeng shimarib buyuk ishlarga chog'langan edi. Uni tanigan bilganlarning ma'lum qilishicha, bu sohaga u butun borlig'ini bag'ishlagan. Rejalari katta edi. Yirik saroylarda bolalarni yig'ib filmlar taqdimotini o'tkazayotgan. Endi bu tadbirlarni doimiy amalga oshirishga va'dalar bergan edi. Qiziqchi ko'p multfilmlarga ovoz berdi. Rassom sifatida chizilgan filmlarni yoqtirardi. Doim bolalar yonida turib, o'zi yaratgan filmlarni tomosha qilishni, ularning quvonchidan sevinib, ularga yoqmagan sahnalarni aniqlab, kelgusida bu kabi holatlarga yo'l qo'ymaslikni istardi. Ko'pincha qiziqchidan muammolar, kamchiliklar, illatlarni fosh etishni talab qilishadi. Ulardan shuni kutishadi. Bu ham kerakdir balki, lekin bu bir qadar eski fikr. Qiziqchi muammoni ochishi emas, kulgi orqali xalqning ko'nglini ko'tarishi,
hayotini yengillashtirishi lozim. Qiziqchisiz ham hayotdan kamchilik va muammo qidirgan ko'p. Obid Asomov o'z davrida sahnaga shu maqsadda chiqqan va bunga erishgan ham edi. Qiziqchi dor ustidagi dorbozga o'xshaydi. Birov hazilni yoqtiradi, birov esa yoqtirmaydi. Xalq orasida ularning gaplarini har xil talqin qiluvchilar ko'p. Obid Asomov ham shu kabi holatning qurboni bo'lib, ancha payt sahnadan uzoqlashdi. Lekin xalq unga sodiqligicha qoldi. Uni unutmadi. Uni unutmaydi. Biz o'zbekmiz, oilaning tinchligi eng katta baxt. Urush janjal to'polon bo'lmasin. Biz O'zbekistonda bu yil mustahkam oila yili deb e'lon qilindi. Eshitgan bo'lsangiz kerak. Bu degani oilada urush janjal bo'lmasin. Men shu kelin kuyovga aytmoqchiman, hech qachon urushmanglar. O'rta yilda siz degan so'z senga aylanmas. Kelinimizning ismlarini nima deydilar? Gulrusxon Yani ben bu kişinin isimlerini bugün Beyzot'a kıymayan sebebi bu kişinin bugün toyları, bayramları. Ben onu aydınlar ki, fakat daha doğru düşün değilim ben de yapımı. Ben yakında bildim hatunumun ismini. 25 yıldan beri bir yaşarken biz pasport anlaştırdık. Bizde yeni pasport çıktı, bir metre çizgi pasport. Hani bir korularını, bir balalarını alıp. Şunu da bildim hatunumun adı Dilbuzeyken. 25 yıl deganda bildim. Bilasizlar nimaga? Bilmadi meni sizlar New Yorkda boshqa chalardi, lekin Toshkentda masalan edim yana qaytaraman. Kelin boshlari ismlarga deymiz. Misol uchun aytaman. Gulnora ismli qiz turmushga chiqdi. Ya'ni ichimizda Gulnora bo'lsa, bo'yiga kelmasa. Misol uchun Gulnora ismli qiz turmushga chiqdi. Toshkentning odati bo'yicha qiz bola turmushga chiqqandan keyin 2 oy, 3 oy ismi cho'ziladi. Masalan, Gulnora emas, Gulnora xon bo'ladi. Siz tiraladi, kuyovlar, kelinlarni. Nu, o'rusda medovoy deysiz deydi, biz yerda medovoy demaymiz deydi shu. Erkak toylik payti, Gulnora xonga gap keting. Gulnora xon, maskini top bering. Gulnora xon, yalishtirib qatdaydi. Yalishtir o'zi qo'lida, maqsad chaqirib olish. 3 oy bu narsa davom etadi. 3 oydan keyin san sirashga o'tiladi. Gulnora, yaxshi. Gulnora, menga qara. Yana 3 oy bo'lgandan keyin, Gulnor o'lib qoldingmi? Gulnor, siz o'zingiz ism qisqarayapti. Yana 3 oydan keyin, Gul. Men seni odam deb chaqirayotgandim, Gul. Yana 3 oydan keyin 1 yil bo'ldim. Wow! Yaxshi. Wow! Men garov o'ynayman, siz anchadan beri Toshkentga bormagansizlar. Mana shu kechasi 12 kelgandan keyin Toshkentni Luboy eshigini taqillatib, "Vau!" deb ayol kishi yugurib chiqadi. "Men chaqiryapsizmi?" dedi. O'zbekchi, "Nima so'raring? Uning nizomimiz. Yo, shu Amerika bitta talabini yaxshi ko'raman. So'm qistirmaysizlar, shu yaxshi." Endi g'iybatga kirmasin. Toshkentda topolmadim. Hech urushmagan, janjal qilmagan oila. Jizzaxdan topdik. Jizzax bilan Samarqandning o'rtasida Zomin degan joy bor, tog'ning orasida. Bitta oilani topdik, hech janjallashmagan ekan. Er endi otaxon 90 daga borib qolganlar, kampir bir 80 da bo'lsa kerak. Men savol berdim, otaxon necha yil birga yashadik desam, chol, "Obidjon bolam, mana 58 yil birga yashadik." "Yashay otaxon, 58 yil birga yashayapsizlar. Biror marta urushmadinglar?" "Yo'q, hech qachon urushmadik." Aytdim, "Otaxon, bo'lishi mumkin emas. Men artistman. Taniysiz, televizorda chiqaman, Obid Asomov. Men kelinizg bilan 25 yil yashagan bo'lsam, 24 yil to'chli urushganmiz. Qanaq qilib sizlar 58 yil yashab biror marta urushmagansizlar?" Chol juda aqlli gap gapirdi. Shu Nyu-Yorkda yashaydigan vatandoshlar, yozib olinglar konspekt qilib. Cholli gapi menga yoqdi. "Mana shu Obidjon, er xotin oramizda sovuq gap chiqib qolsa, kelishmaganmiz. Mana men erkak bo'lsam ham bitta gapdan qolaman. Shunday og'zimni yumaman. To'g'ri borib, tualetga kirib o'tirib olaman. Shu. Chiqmayman o'sha yerdan.
Kim bilan janjal bo'lmaydi? Aytdim-chi, yaxshi odat ekan, demak, er-xotin gapinglar qochib qolsa, siz tualetga kirib bekim bo'ladi. Savol, 58 yil ichida nechchi marta tualetga kirib bekim bo'ldi? Siz ham chor nima deydi? Obidjon, birovga aytmagin bolam. Men tualetda yashayman, bolam dedi.